Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Bugun sizlar bilan Santec Park magazinini yurib chiqamiz. Katta торговый центр ekan. Stroy material hamma narsa bor. Kafe line, kafedan beri 60-20, 60-60'lıkları var ekan. 60-60'lıklar 26.423.000 aşınlar ekan. 60-20'likler 100.000 so'm, 78.000 so'm. Yani yine eshiklar var ekan. Eshiklari 2.500, 1.700 разный eshigini qarab ekan. Eshik sifatini qarab. Plastik eshiklar ekan, zamoqlari zaxonli. Ko'rib Yine 700'üne gördük davamızı. Senası. Buranın azarı. Ama bu 23 gün sonra. Biz 26 ekan. 26. Şunu bilen şu duruşuna attığımızdan çıksam mı bu düşer? 2, 4, 6, 8. Normal işaret. Yanında unitazlar var ekan. Ko'p unitazlar. Şimdi çamni beramiz do'stlar. Yan tarafına parfümlere отдел ekan. Bu yanda shunday soda, shampun hamma narsa bor. И posudalar ham bor, qozon, tovoq hamma narsa bor ekan bu yanda. Yani отдельно bir video qilaman. Hozir esa bu yanda ikkinchi etaji bor. Ikkinchi etajda xudo xolasa yuqorida unitaz, vanna, dush kabina, rakovina, shu nivajlar bor. Shularni ko'ramiz sizlar bilan. Qarasa ketdik shuni ikkinchi etajga. Do'stlar, yine ikinci etajdamiz. İkinci etajında bir de 4 prolarımızın rakovinani har xil turi bor. Xudo xolasa hozir hammasini ko'rsatib boraman bir chetdan. Senalarni ham shu yerda yopishtirilgan ekan. Shu senalarni sizlarga yopishtirilgan kamerada ko'rsatib o'taman. Sifatini, boshqasini o'zingiz kelib qo'llaringiz bilan tutib, o'zingiz ko'zlaringiz bilan ko'rganlaringiz ma'qul. Nerniki ularni o'zingiz baho berasizlar. Ben bir chetdan ko'rsatib boraman. Kimga yoqsa eshikni kelib o'zi savdolashib olasizlar. Baholarni ham ko'rsatib o'taman shu yerda. Kimin 250 Görüp buralarınız yine aynasının arkası biraz koysa boladı bunu. Aynası kakbolkeli aspektler abi. Sifatini şu gerib o'zingiz qo'llaringiz bilan ushlab ko'zlaringiz bilan ko'rganlaringiz ma'qul. Nerniki mahsulot o'zini bilinman, lekin juda o'zlaringiz ko'rib kelib tekshirib olasizlar. Chiroyli oltini urilgan oltin sveti baholarni yine yozilgan ssenada ko'rib qolamiz. Normal yo'q. Yopish kaftiklayni 1.190.000 so'm. Bundan yine polka içinde normal. Rakovinadan assortiment ko'p ekan. Xildan bor. Bu simisitil, uning vannalarga qo'yiladigan simisitil. Oppoq rakovina. Buni ham oynasi bor.
Aynası yanıp içadi mana. Shlyapchikini yanında qo'ymoqda. Har xil turidan bor ekan, normalniy. O'zlaringiz kelib bir ko'rsangizlar, yaqqanini tanlab olib ketaverasizlar. Aynası, nasi, teyi bilan prямо diyorga yopishadigan rakovina. Kichkina tomishcha. Bunda stena yo'q. Stena yozilmagan ekan bunda. Ikki polkasi bor. Bu kafeldan bo'lgan minishib bu. Rakovina 1.800 mi? Aslında 1.800 ekan bu. Bundan top boklari bor, bom yanib içadi. Shlyapchik hammasini orasida bir shlyapchik pakazak qo'yilgan ekan. 1.800. Ya, yani içine qo'yiladigan o'xshaydi bu. Boning içine. Bom shu. Boning içine qo'yiladigan variant o'xshaydi bu. Ya, izg'arni hamda yotmaslik uchun. Nem tortmaydigan o'yach material. 3.474.000 rakovina. Chiroyli rakovinalar. 3.474. Resetdan ko'rsatib boraman. Qaysisi yoqsa o'zlaringiz kelib tanlayverasizlar. To'lka pul bo'lsa bo'ldinglar. Sen o'zini yozib qo'yibdi o'zimda. Bu yerda uzum nasiya ham chiqadi. 800 ekan ishlab qo'ygan. Semestitrlar ham yana variantlari ko'p. Har xil varianti bor ekan. Dusha bo'ladigani, rakovina qistilmadoni, moyka uchun. Har xil nom bor. Moyka yordam. Bulayni nelar do'stlar? Yani köş qo'yadiganlar har xil turidan bor ekan. Metal yani zanglamaydigan no metaladu. Mashinani ichish qilib. Bulayni plastik. Etajilkali shlyapchiklash kerak. Akkuratli. Bular ham boniga qo'yiladi menimcha. Boniga nem tortmaslik uchun. Shan tarafiga ketadigan o'xshaydi. Teyinda kichkina yurigan dich ekan bu. Bahasini ko'rib so'layman. Bulayni oyoq teni dushaladigan, uning dekorativni nelar boniga tashaladigan. 86.000 so'm ekan bir tanasi. Boniga unitazni teni oyoq qo'yib o'tirib shunday. Nafasda bular hammasi rakovinalar diyorga yopishadigan xilasi. 2.500.000 har xil 3 million, 4 million ishqil bahası har xil. Bahası har xil bilan do'stlar. Ok desangiz ok. Bundan bor. Eldini svetlari sal boshqacharoq. Rakovinasi ok, eshiklari boshqacha svet. Signalarni ko'rib turibsizlar. 1.700, 1.600
300. Как раз yine şimdi bu divala yapışıp aynası elinden koyulup normal olup durardı. Bu siyeti skitkiye şişiyor şuydu bu. Yok normal nece. Görünüşü başı sırayla rakam alalım. Ben de yine hem biledim neyse şu tuvaletini unitazının yan başında duradan çötkesi gerekiyorsa her xil variantı var ekan. Elimizden de yazıp koyduğunuz yanasını. Ola yankı nerede duradan usulüyor. Prima gelip şamarlak gibi var. 2.133.000. Haka oynanan pulları her xil. Qora, oq, yashil, gek, oltin svet, deymi, nol deydi, gold svet deymi. 3 milliondan sevgiler edi. $5 milyon. 5 milyon. Gelip görərsizlər bunda yine rakamlar. Bu yine salon keken pesteyi kara salonçu kızlar, salonçu ballar işledi lan rakamlar. $425.000 400, 300 şimdi pullara tapsa buna da şey. Vereceğim. Bundan vardır neyse. Amçırali vereceğim. Tekiz. 1.499 başta 1,5 milyon. Yanında yine vannalar. Yanımda yine simis titirlerim tuttu. Simis titirleri koşup verilmeydi. Ebdenini eken bulan. Ebdenini satıp alası var. Vannaların zor xilleri var. Bular yine deski barlarınız için unitası, kichkina unitası eken. Deski unitası. Kichkina eken bu. Divanın içinde kaç gitti tamam. Xilleri. Unitasını. Su netadan getidan yerini knopkasıyla divalda kaladı. Bunu görüyor adam düşünmedi. 4 milyondan ziyad. Variantta var ekan dedi. 2 milyon 100, 2 milyon, 2 milyon 100, arka. Unitasında altın svetlisi var ekan. Gold svet. 3 milyon 997.000. Uyg'unlar adam. Vannalar, dushoy, kabina. Yine her xil variantda. Dushoy kabinanam 4 maşı Uyg'unlar adamı. Her xil variantda ise bor. Bu yine ayakta barganыңızda yanına barganыңızda sensor var ekan, açıladi ekan buni o'zi.
Ben bunu şu oturadigan yeri qiz odam ekan. Onun oynasidan pastdan suv sepadi. Bulmaga gerek yok. Onu o'zi yuvadi ekan buni. O'zini puluti bor. Buni bossangiz kraskuz suvni ham olib ketadi. Bunda yana yonboshida turibdi. Oraya yonboshida bir knopkasi bor buni. Layner bilasizlar o'zlaringiz. Banyaning ichiga ketadigan gach. Halayan svetingizdan kestirib olib, bahasini chiqarib olib ketasizlar. Qarasangizlar bu turini har xil variantlari bor. Yan tarafında dekorativli setler, dekorativli asıladigan, divar asıladigan, dekorativli aynalar, keyin o'tirib televizor ko'radigan ya skameyka har xil universitetlar ish qilib berdi. Ko'p vaj bor ekan bu xonasida. Oxirgi bu to'rtga bir xonasi bor ekan. Bu yerda universitetlar bor. Setlarni yurtdirsizlar. Setlar ham mana o'rnagi dik turadigan chiroyli setlar. Bu yerda rasmlar, dekorativli, bu yerda kichkina ustalar, kofe ichmaga, svetilniklar, dekorativli divorda turadigan dekorativli narsalar. Bir fotokessaningiz ham to'g'ri keladi. Bu yerda rasmlar какой-то. Har xil. Shamol paletlar ham bor ekan bu yerda. Shamol paletlar skidkadir, bilmas, skidkaga yozib qo'yibdi. Bu yerda yana svetilniklar, ob'oylar, betskiy ob'oylar. Yan tarafina dekorativli yandan. Yozlar bor, rasmlar. Pastda yana ko'rib turganlaringizning setlar bor. Setlarni ko'rib turibsizlar. Ikki ham mashina, ikki kursini qo'yib turib, kofe urmoqqa normal yozagan. Bu yerda yana dekorativli narsalar. Ko'rsatib qo'yadigan uzun vazalar. Yana ko'rsatganimdek raqamdan o'tamiz. Mashina yozlar bo'lgan turibdi. Ob'oy ham bor. Shudan narsa shurada bir joyda joylashgan. Ayna samaklayishlar. 3-4 xil gap deganda samaklayishlar belgilar 100 mingdan, orqalar 200 mingdan 200 dan ziyod ekan kichkinalari. Qalaniki ob'oyning boshqacha ekan. Çizon küçüğümüz var. Ne zaman? Artık 220 metre. Bunu çatlattı bulayım bunu. 100 insan. Bravo, bu 100 insan Evet, bilemem. tam insan. Yine bunu tamam. Bunca 120 metre. 228 ha. Yok, yok. Tamam. Durun oğlum. 60'a 280 mi? Yani 70'e 290 mı? Bu yanda yine dostlar 8 milyondan başlanadigan kömür katılar var ekan. Zota deydi. Akfa deydi shuning variantda har xil kömür katılar bor. Kömür katılar ham ulug'ichisine qarab plan shu ulug'chi. Ko'rib turganlaringiz yine.
kerak bo'ladigan hamma narsa bor. Stenli kotel ismi ish qilib stenli kotelni shudan oladigan bo'lsangizlar bitirib turba, kollektor hamma kerak yurik shuni yo'jangiz birdan olib kelsangizlar bo'ladi ekan. 3-4 firmani asma kataloglari bor. Bu yerda yana shu asma katalogga ketadigan novoj bo'lsa kraynik, podxod, shuni yo'jlar hamma narsa kollektor degan yo'jlar hamma narsa ishonda bor ekan. Kelib ko'rsangizlar, bu yerdan o'sha bir yo'jlaringizni birdan bitirib kelsangizlar bo'ladi. Yana so'shilkalar, boning ichida turadigan so'shilkalar. Har xil svetda, metallический svet, gold svet. Bularni asma katellarning ichini ochib qo'ygan variantlari bor. Shu narsani kerak narsa yozda sovutib, qishda isitib, bunday kollektorlar har xil turlari bor ekan, har xil firmaniki. Har xil firmaniki bor. Yana ko'rtiralaringizni 1200 so'shilka, gold svet, qora svet, metallический, oq har xil variantda bor ekan. Radiatorlar do'stlar. Akterim degan radiator 63 dan boshlanadi ekan. Bu yerda alyumin biometal deymi, shuning har xil turlarida bor ekan bu yerda. 60 dan boshlanadi, 75, 82, 105 shuning. Bu yerda yana do'stlar dekorativniy radiatorlar bular. Bularning o'zi 1,5, 2, 2,5, shu bir durushi shuning pul. Duruşini satib olasiz. Bularniki arqi radiatorlarga qarang, birin sotilmaydi ekan dedi. Do'stlar, suv nasiblarni ko'ramiz. Hozir konsultant barasidan shuni so'raymiz. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bizning do'konimizda shunning EPA firmasidan deyishib olgan nasozlar bor. Bular suxoy zashtalar bo'ladi. Ya'ni suv yaminkasa o'zini o'chiradi. Ma'lum 1 minutdan keyin o'zini o'chiradi. Motorni go'shini eldan oladi. Bu ham 200 dan tutib eng katta razmernasi bor. Ya'ni 1100 gacha bor. Keyin bu tarafimizda 5 shumli ishidon nasozlarimiz ham bor. Bu ham razmerlari bor. Skvajindan don poni uyga suv tortib beradi. Bu nasozimiz esa skvajindan tortmaydi, faqat damlina uchun. Uyingizda damlina past bo'lgan bo'lsa, damlinani ko'tarib beradi. Bu nasozimiz ya'ni kanalizatsiya uchun ishlatiladi. Unitazning orqasına qo'yasizlar. Suvni ya'ni ko'chaga chiqarib beradi. İçində mikrodobkasi ham bor. Ben tarafımızda ise üstü knopkalı variantlardan ham bor. Bularni o'zingiz düzüp qo'yaverasizlar, knopkani bosib damlasini düzəverasizlar. Yan tarafımızda sirkülasyonlu nasozlar. 25-6, 25-8. Bende çastotlu variantlar ham bor yana. Ondan tashqari shimga nasozlarimiz ham bor. Bular ham razmerlari bor. 37likdan tutib 550 gacha bor. Xonasozlarning skvajina qo'yadigan variantlaridan ham bor. Bular ham suxoy zashtalı varianti bor. Shu suv yaminkasi masalan vodoprovoddan o'zini o'chiradi. Ya'ni bu motorni go'shini eldan olish uchun qo'yilgan narsadan. Keyin bu yerda düzib qo'yaverasiz o'zini. Damlinasini. Mana mena sirkülasyonli nasozlar ham bor shimgani. Razmerlari bor, hamma razmerlari. Şimdi çümekler ham bor. 150'lik, 100'lik, 200'lik hesabı razmerleri bor. Bir tarafımızda ise Palvan brendine değişti nasozlarımız geldi. Bular ham şu en kichkina razmeri 200'likdan tutib 1100'lik hesabı bor.
Mana ham shu xohlasangizlar suxoy zashtalı varianti ham bor. Keyin bunda obishniy variantlari ham bor. Pastda yana sentr obishniy, ya'ni skvojina qo'yilgan so'zlar. Bunda yana chumaklarimiz. Hollandan bor. Sena kanalizatsiya uchun qo'yilgan nasos. Bu yan tarafimizda esa roliklar. Bular ham shu eng kichkina razmeridan tutib eng katta razmerigacha topsangizlar bo'ladi. Bemalol do'konimizga kelaverasizlar. Xohlasangizlar kurchok varianti bor. Tormozli, tormozsiz. Bunda yana eng kichkina variantlari. Xohlasangizlar ko'chma tandara qo'ysangizlar ham bo'ladi. Ya'ni lesalara qo'ysangizlar ham bo'laveradi. Har xil razmerlardan bor. Keyin bunda darvoza qo'yish uchun ham bor roliklarimiz. Bemalol gap turib xaridlaringizni qilaverasizlar. Va samolyotlar kaddilimiz, hurmatli kuzatuvchilar, ko'rib turganlaringizdek yana Debaget firmasidan patologik plyontuslarimiz, moldinglarimiz bor. 12lik 2 santidan 12 santimetrgacha do'konimizdan topishlaringiz mumkin. Bu gulli variantlarini, kimni gulli variantlari qiziqtirsa, bu tarafda malyarniy qo'shlarimiz. On tarafda valik, cho'tka, shu malyarga nov kerak bo'lsa, shuna yetadigan materiallar, bu gruntopkalarni. Devonni shpakolovkadan keyin gruntop ko'rib, izindan vatamizon ko'riladi-ku. Mana bu pol plyontuslarimiz 8liklari, pullari ham arzon. Bu 7lik. Satomizda 7-8liklar bor. Bu taraflar esa emalning kraskalar, emal kraskalarni har xil firmalardan do'konimizdan topishlaringiz mumkin. Hayot deysizlarmi, Polisem deysizlarmi, Weber deysizlarmi? Polart firma bor keyin polchada ishlab chiqarilgan emalning izi yo'q, bezapxni. Laklar bor har xili. Pol kraska, ak kraska, har xil rang xohlagan svetingizdan ranglarimiz bor. Odam misonkalariga qaradigan bo'lsak, Turkiyaniki Marshall bor, Boysan bor, Hayot bor, Weber bor, Ipak yo'li degan voda emotsiyamiz bor. 3,5 kilodan 25 kilogacha do'konimizdan topsangizlar bo'ladi. Hammangizni do'konimizda kutib qolamiz. Keyin bunda yana germetiklarimiz ham bor. Germetiklarimizdan 5 svetning har xil ranglaridan bor. Hamma firma germetik penalarimiz bor yana. Keyin bunda voda emotsiyani kalirovka qilib beradigan apparatimiz bor. Xohlagan svetingizni chiqarib beramiz. Tanlaysiz. Masalan, bu kataloglarni shundan xohlagan svetingizni bu apparatda chiqarib beramiz. Rangini tayyorlab, ak voda emotsiyani ranglatib chiqarib beramiz. Xohlang atachento, xohlang emalning kraska. Masalan, hozir ko'p odamlar xarigan-ku pol kraskani bir xil svetinda uramanmi deganlar uchun bunda yana har xil svetda pol uchun ham kraskalarni tayyorlab beramiz. Hurmatli mijozlar, ko'rib turganlaringizdek, hamma narsa bor do'konimizda. Kutib qolamiz hammangizni. Yan tarafimiz smestитель отдел. Smestитель отделda sizlar ko'rib turganingiz darushka, smestителlar kerak bo'ladigan vajlar, skidga tushgan smestителlar, shlanka ulanadigan vajlarni, filtrlar, hamma narsa bor smestитель отделda. Ko'rib turganlaringiz yana filtrlar uya qo'yadigan, suvni distillab o'tiradigan. Yan taraf unitazga kerak bo'ladigan vajlar.
Yan tarafda filtre gerek bo'ladigan, filtrni ichine soladigan daşı, yani filtri shuni o'zi sotiladi ekan bunda. Yana bu ham shundan shu. Yanda yine dört turalarimizin fen, vanilin içine koyadigan, qo'l quritadigan. Yani yine simsitiller, gel soladiganlar, yine qo'l yuvadigan har xil turdagi ko'p narsa bor ekan Santexnik parkda. Bularni dört turalarimizin havo tozalab turadigan kuxniy patologlarına koysanız bo'ladi. Yine havo tozalaydigan, dimoxga qo'yiladigan narsalar har xil razmerdagi ventilyatsiyani o'zi bunda ham kelib ko'rasizlar. Yan taraf banyoga qo'yadigan simsitiller. Bu yan tarafımızda ise har xil razmerdagi tellarimizga Ariston'larca kenara taraf koyalım tellerim var. Azı taxta sıraları getirdi. Magazin katta do'stlar, yana bu tarafdan laminat, o'rtada ko'mir katollar girish tarafında turibdi. İkinci etajdan yana tushib turibman. Magazin katta do'stlar. Magazin 1 saat yarım saat içinde aylanib chiqadigan emas. Yine barışında arka tarafını göstereyim. Arka tarafından yine buyurunda Waterpro dedi. Bir de işanasılan 1 saat yarım saatte aylanib chiqadigan emas. Az şimdi köçe tarafını göstereyim sizlere. Köçe taraftan biraz vecda var. Köçe tarafta vecdanı göstereyim. Köçe tarafta şu turba, surba, şimdi vecda var. Cenaplik isteyen. Yine betona ketadigan setkalar do'stlar, har xil variantda. Profillar, dört turalarimizning stenaga ketadigan, patologga ketadigan ish qilib variant ko'p profillarda. Profillar har xil turi bor ekan. Kelib o'zlaringiz ko'rib, razmerini aytib, kassadan yozdirib olaverasizlar. Yan tarafında yine rond-pont, kley, kafelni kley ish qilib, shpaklovka deydi, sement, har xil vaj bor bu yoqda. O'zlaringiz qarab ko'rib olaverasizlar. 505 deydi, rond-pont ish qilib, sementni har xil turi. Alibastır. Shunday vajlar bor ekan bu yoqda. Bular sement deyiladi do'stlar. Bu alibastır. Bu yoqda yana Penaplex 3'lik, 2'lik, 5'lik adam bor. Buni ko'rib turibsiz, bu yoqqa nalarga ketadigan narsa. Lexan degan vaj har xil svetda undan ham bor. Ko'rib turibsiz, Google vannalar dedi. Penaplexni ko'rib turibsizlar. Yanda yana turbalar ham bor ekan. Turbalar har xil razmerdagi kichkina turbalar. Ko'rib, videodan ko'rib o'zlaringiz kelib turib razmer aytib turbalar har xil turini olsangiz bo'ladi, metal turbalar. Bu yoqda kanalizatsiya vajlari yana Penaplexini ko'rib turibsiz, bosilib yotibdi. Bu yoqda stiklavatalar har xil to'plisi bor ekan. Har xil turidan. Bunda yana Karakaz, ko'p narsa bor. Waterpro'ning yana turbalari bor ekan. Har xil razmerda yarimlik, 2 metrlik, 50lik, 150lik ish qilib
razmerda bor edi. Waterpro'ni kanalizatsiyaga ishlatiladigan turbalaridan bor ekan. Do'stlar. Kelasizlar pul bo'lsa bo'ldi ekan. Turbalar bo'yni har xil razmerda. Asia Plastik, Waterpro turbalarim nasi ko'p, assortimenti ko'p ekan. Ko'rib turolamiz. Turbadan muammo yo'q ekan. Biroz vaji bor. Do'stlar. Endi hozir elde tarafidan chiqamiz. Elde tarafidan göstermem. Yani musor baklar 80'lik, 120'lik, 100'lik baklar var ekan musor baklar. Yanında yine 4 burçlar. Bu ya ruşnoy ruhli deb aytiladimi shuni yo'q. Ruhlidan 3-4 xili, 3-4 varianti bor ekan. Bunda yana sement beton qaragan apparatlar, kichik, ruhli. Yanında yine bachoklar urli katta-katta, har xil razmerdagi. Solib boniya ya bir vodoprovodning suvini suv yo'qligida saqlab qo'yishingiz uchun har xil boshqalar bor ekan bu yerda. Bu yerda o'sha radiatorlar bosilib yotibdi do'stlar. Radiator. Hurmatli do'stlar, manzil neda deganlar uchun Xiva tarafdan kelsangiz, Quruvdan o'ng tarafi ko'na ekskavatorning zavoddan o'tib, o'ng qo'lingizda shaffof metalning to'g'risida Santexpark deb katta deb yozilib turibdi. Agar Telecenter Taxtabozor tarafdan kelsangiz, to'g'ri o'tib kelasiz, svetofordan, Perkursiyadan to'g'ri o'tasiz. Chap qo'lingizda bo'ladi Santexpark. Kola zavodni ko'piridan tushib kelsangiz, o'ng aylanasiz. O'ng aylansangiz, kelaverishingizda chap qo'lingizda bo'ladi yana. Shaffof metalning to'g'risida kelaverasizlar do'stlar. Nomerlarni shu yerda ekranda qoldiraman.